Yaratganning mo'jizasi beqiyosligini butun insoniyat biladi. Yaqinda Xitoyning Xunan provinsiyasida 31 ta barmoqli chaqaloq dunyoga keldi. Uning ota-onasi Xonxon deb nom qo'yishdi. Chaqaloq hozirgi kunda 3 oylik bo'lib, uning ota-onasi chaqaloqdagi ortiqcha barmoqlarni operatsiya yordamida olib tashlashni ilojini qidirishmoqda. Xonxonning qo'llarida 15 ta, oyoqlarida esa 16 ta barmoq bor. Eng ajablanarlisi shundaki, chaqaloqning onasi ham ortiqcha barmoqlaridan to shu kungacha aziyat chekib kelgan. Ammo uning onasida har qo'lida 6 ta barmoq bor. Biroq Xonxondagi holatni shifokorlar juda kamyob deb baholashmoqda. Endi mo'jizaviy tomoni haqida gapiramiz. Chaqaloqning onasi Xitoyning eng ko'zga ko'ringan shifoxonalaridan u tug'ilmasdan oldin ko'rikdan o'tgan. Hatto skrining markazidagilar ham unda hamma narsa joyida deb xulosa berishgan. Homiladorlik paytida uning barmoqlari ortiqcha ekanligi bilinmagan. Tug'ilganda esa bu holat hamma uchun chinakam yangilik bo'ldi. Endi asosiysi, Xunan markaziy shifoxonasining jarrohlarining fikriga ko'ra, chaqaloqdagi ortiqcha barmoqlar u 6 oyga to'lgandan keyin 1 yoshga to'lmasdan oldin olib tashlanish kerak. Buning uchun esa Xonxonning ota-onasi juda katta pul to'lashi zarur. Bugungi kunda yosh ota-ona farzandining baxti uchun pul yig'ish bilan banddir. Bu borada turfa olam ularga omad tilaydi.